Plastikdan pul shilib yotibdi. Plastik ulanganda Yandexga. Yo'q, turgan joyingiz masalan ko'rinadi. Gulmatova Dilfuza Tursumatovna, tez kelinglar iltimos. Zapravka bor, sariq zapravka, ikki. Benzin zapravka. 1978-yilga. Tez orada borishadi. Siz bilan bog'lanishadi. Ismim, familiyam Abdurazzoq Jahongir. Qo'shimcha raqam yo'q, ha? Yo'q, tez, hozir telefonim ham topiladi bu ketishda. Ravshan o'g'li. Tuhmat qilganingiz uchun men sizni oxirigacha boraman, mana shu hozir gapirgan gaplaringiz uchun. 1997. Xo'p, qarang. 07. Qo'ng'iroq qilayotgan raqamingiz 94 031 45 40, to'g'rimi? Shunaqa, shunaqa. Alo, 103 xizmatim menga tez ko'ra chaqiring, mazam bo'lmay ketyapti. Nima deysiz opa? Bular yo'lovchimi? Markaziy kasalxona bor-ku, Yangi bozor markaziy kasalxonasining oldida. Zakaz tushdi menga, belgilagan joyga keldim. Kelsam menga baqirib, zapravkada Yandex zakaz qiluvdim, Yandex zakaz qiluvdim. Yandex yurmasdan plastikni dajdali urib, mashinani qulab qo'yib, tegajoqlik qilib, mazamni battar qochirdi. O'zi kapinisi olib chiqib kelyotdi. Qo'ng'iroq qilayotgan raqamingizdan tashqari yana raqam bormi? Markaziy kasalxonadan bu yoqqa chiqib, bu yoqdan jinada. Yo'q, yo'q. Kurdida zapravkani oldida. Skoriy degani meni tushuntirasiz. Bo'l, jo'nating iltimos. Hozir, a? Qaranglar meni. Mazam bo'lmay ketyapti, a? Yuqori Chirchiq tumani Sultonravot mahallasi. Ha, yo'q, mashinasining ichida qulflanib turibman men. Sultonravot mahallasi, tuman markaziy kasalxonasining ro'parasida. Yuqori Chirchiq tuman markaziy kasalxonasining ro'parasida. Tezroq kelsin,